Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari, Yusufxon o'z kanali a'zolari, akalar, hafta kuniga seshanba, 3-iyul 2025 yil. Akalar, biz video съёмка damiz Namangan viloyati, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'i. Ya'ni o'zim xonadonda olib boryapman, akalar. Qo'ldan kelgancha video qilishga harakat qilamiz. Videolarimiz xato kamchilik ko'rishasiz. Akalar, bugungi xudo xohlasa sotadigan qo'ylarimiz bor. Xo'sh, akalar, birinchisiga mana shu uchta bor, aka. Bitta urg'ochi, ikkita qo'chqor, to'rtta aka, mana shu to'rtta, akalar, mana 1, 2, 3, 4. Akalar, ikkita qo'chqor, ikkita urg'ochi. Xo'sh, yosh oyliklari mana shu uchtayu, o jun olingan bor. Ichida yuribdi. Xo'sh, akalar, bular bo'ladigan narxini aytadigan bo'lsak, 2,5 million so'mdan Toshkentga доставка qilib beramiz. Akalar, mana ko'rishlar mumkin, xudo xohlasa. Qo'chqorcha, mana shu ikkalasi qo'chqor. Mana. Mana o'na urg'ochi jun olingan. Xo'sh, keyingisiga, akalar. Ular narxiga narxini aytmabmiz. Narxi to'rtalasi bir joyga bo'lsa 2,5 million so'mdan Toshkentga доставка qilib beramiz. Keyingisiga mana shu bitta ina qo'y. Mana shu bolasi, mana shu qo'chqor. Mana keyingisiga o'na qora kashtan ikkitish. Mana urg'ochi bolasi, o'rtada qizil. Xo'sh, akalar, mana shu to'rtalasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, bo'ladigan narxi, akalar, 6 million 200 ming so'mdan Toshkentga доставка qilib beramiz. Vohalarga доставка miz bor, kelishilgan holda. Mana to'rtta ish kashtan. Mana, akalar. Yaqinlashtirib ko'rsataylik, mana kashtan. Ikkita ish. Mana bo'lsa qo'zali. Birinchi bolasi. U mana shu kichkina oldida, uni mana shu bolasi shuni, sariqda. Narigi sariq, buni kashtanni bolasi. Mana yaqinlashtirib ko'rsatib, hurmatli obunachilar. Mana. Keyingisiga bir dona qo'chqorimiz, keyin bitta to'qli sog'lig'imiz bor. Xo'sh, qo'chqor afg'on bilan gibrid. Hali qo'zi tish buzmagan. Bo'yi xudo xohlasa 85 plus. Kamida 90 plus kerak, 85 plusga beramiz. Buni narxi keladigan bo'lsak, narxi 7,5 million so'm, ozmoz xayriga o'tib beraman. Доставка ni Samarqandga доставка qilib beraman qo'chqorni. Qo'chqorni qulog'i eni bor. Oq yuz, o'ta tiniq, afg'on bilan arashan gibrid. Xo'sh, mana shu to'g'ri sog'liq. To'g'ri sog'lig'imizda, akalar, 7 oylik. Buni bo'ladigan narxi 3 million 800 ming so'mga Toshkentga доставка qilib beramiz. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Videolarimiz xato kamchilik bo'lsa to'g'ri tushunsa, qo'ldan kelgancha video qilishga harakat qilaman. Xayr, sog' salomat bo'lasizlar.